o'zi aslında mana hamma yaxshi ko'radigan ustozlarimiz bor. Qo'qonda To'ra buva degan otaxon bor ekan. Yoshlari 90 dan oshgan ekan, shu odamni duosini olib beraylik sizga deb oborishdi. Haligi odamni samimiyatiga yaxshi ko'rib qoldim. Avval siz ko'zlangansiz, ozgina dam solib qo'ysin degani uchun ham haligi ixlos qilmadim-da, yo'q, dam soldirgani bormayman dedim. Lekin borganimdan keyin dam solishidan ko'ra duosi menga juda yoqib qoldi. Qo'pol qilib aytganda haligi otaxonimga bo'lgan muhabbatim o'ta oshib ketdi. Duo qilyaptilar. Ya Rabbi, ya Karim, ya Hannan, ya Mannan, ismlaringdan o'rgilay seni. Buyugim mana. Men seni qulingman. Duo qilyapman senga. Mana odamlarni qaragin. Yoshi ulug' shu odamning duosi o'tadi deb umid bilan kelibdi-da. Shularning duosini qabul qilgin. Allohim meni uyaltirib qo'ymagin, deyapti. Haligi odamni qulligiga muhabbatim oshdi. Mana shu o'shan uchun ham odamdan duo olgani kelishsa kerak, deyapman-da. Xuddi Allohni ko'rib turgandek, u kishini duo qilayotganida siz Allohni his qilyapsiz. Nima qilyapsiz? Mana odamlar meni yoshi ulug' senga yaqin bo'lib qolgan deb duosi o'tadi deb kelibdi-da, meni uyaltirib qo'ymagin, shularni tilaklarini bergin, o'zing karim zotsan, o'zing razzoqsan. Salovatni ham shunaqa aytyapti. Men deydi o'tirib, oxirat kunida shafoatchim bo'lgan, go'zallarni eng go'zali bo'lgan, chiroylilarni eng chiroyligi, olimlarni olimi bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ko'p salomlar bo'lsin, deyapti. Ya'ni muhabbatini izhor qilyapti. Mana shu otaxondan yana bitta narsa, nutq qilayotgan odam, mana biz hali do'q qilish haqida gapirdik, qattiq gapirish haqida gapirdik. Hech qaysi odam do'q qilgan odamni yaxshi ko'rmaydi. Keyin tanqid qilgan odamni yoqtirmaydi. Shuning uchun nutqda tanqiddan juda qochish kerak. Mana misol uchun deylik, mana hozir ko'z haqida gapirdim-a? Sizni men mehringizni qozonmoqchi